Mana inşallah birodarlar çek olindi. Birodarlar mana inşallah mana shu Qorasuvda yashayotgan oila juda muhtojchilikda 9 yil 10 yildan beri kvartirada turardi. Shu oila uchun mana chek oldik. Inshaalloh kunlar ilishligiga, kunlar ozgina ilishligiga beton qo'yishni boshlaymiz. Ana shu oila uchun inshaalloh uyni bitiramiz. Katta-katta shu ahlilimlarni chaqirib, duolari bilan inshaalloh ana shu oila uchun uyini kalitlarini topshiramiz birodarlar. Kelinglar mana shu Alloh uchun shu oila uyli bo'lib qolsin. Mana fundamentidan boshlaymiz. Kimdir fundamentini qilib berar, kimdir bitta yog'och olib kelar, kimdir eshik romni qilib berar. Mana birodarlar, ekranga telefon nomerlar qo'yamiz. Bemalol qanday bir ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlar mumkin birodarlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizni Hadiya TV, Imon TV kanalini kuzatuvchilari, mana biz bir necha kun oldin Qorasuvda Atsiskada yashayotgan bir muhtoj oila haqida video rolik qilgan edik. Bu oila uchun mana ko'p birodarlarimiz vatanda yurgan, chet elda yurgan vatandoshlarimiz yordam berdilar. Mana Qorasuv ahli ham qarab turmadi. Mana bugun inshaalloh keng soydan chek oldik. Mana chekning egasi Qanat birodarimiz ham bir qancha tushib bergan holatda, narxlarini tushib bergan holatda ana shu oila uchun mana chekini bizga berdi. Inshaalloh mana shu chekini kunlar ilishligi bilan birga betonini quyamiz, devorni ko'taramiz, tomlarini yopamiz. Inshaalloh kimdir mana yog'ochni olib berishi mumkin, kimdir eshik romlarni olib berishi mumkin. Hamma qarab turmaydi degan umiddamiz. Inshaalloh bu uyni ko'taramiz. Kalitlarini inshaalloh topshiramiz ana shu uyni egalariga. Mana shu birodarimizga ham Alloh subhanahu va taolodan o'ylagan niyat maqsadlarini amalga oshirishingizni so'rab qolamiz. Uni o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Xalqqa nima deb aytgan bo'lardi siz ham birodar? Shu qo'ldan kelgandir. Ishni hadiya qilib yordam berib qo'yishni so'ramiz. Alloh Alloh rozi bo'lsin birodarimizga ham. Rahmat sizga. Salomat bo'ling, tinch bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizni Hadiya TV, Imon TV kanalini kuzatuvchilari, hurmatli bizni obunachilar va mehmonlar, vatanda va chet elda xizmat qilib yurgan vatandosh, millatdosh, mo'min musulmon aka-uka opa-singil birodarlar, mana biz bir necha kun oldin Qorasuv shahrida Atsiskada yashayotgan bir oila haqida video rolik qilib sizlarga ko'rsatgan edik. Bu oila juda qiyin holatda 9 yil 10 yildan beri mana shunday sharoitda yashaganligini sizlarga ko'rsatgan edik. Tomlardan chak o'tganligi, hech qanday bir sharoit yo'q, hatto aynalari ham yo'q, ularning ikki nokalari tutib yashayotganligi haqida sizlarga ma'lumot berib o'tgan edik. Hatto ular yemoq-ichmoq ham qolmasdan, ko'mirlari ham qolmasdan qishki kunida bolalari bilan juda qiynalayotganligi haqida sizlarga ma'lumot berib o'tgan edik. Alhamdulillah mana shu kungacha juda ko'pchilik bu narsaga beparvo bo'lmasdan o'zlarining yordamlarini olib keldilar. Mana ko'p aka-ukalarimiz, mana Qorasuv ahli, O'shdan, har qayerdan mana chet ishlab yurganlar mana bu oilaga tegishli bo'lgan kartaga o'zlarini yordamlarini tashladilar. Mana hattoki mana bolalari uchun kravatlar, shkaflar, hattoki mana duxovka, kir mashina, shunga o'xshagan narsalar, ham ko'rpa to'shaklargacha bu oila uchun yordam qo'lini cho'zganlar bo'ldi. Eng asosiysi mana birodarlar. Bu oila uchun chek oldik. Alhamdulillah mana va mana shu oilaning nomiga hozir hujjatlashtirdik. Bu oila inshaalloh mana shu chekni kunlar isligi bilan birga darhol bu chekni ko'tarishlikni boshlaydi. Ya'ni bu uyni ko'rishligiga bundan keyin ham sizlarning yordamingizni berishligingizni so'rab qolamiz. Inshaalloh mana kimdir betonni quyib berishi mumkin, kimdir mana devorni urib beradi, kimdir mana eshik romlardan yordam beradi, boshqa tomonlarni bo'lib, alhamdulillah mana shu narsa bo'lib qolsa juda katta ish qilgan bo'lardik. Mana inshaalloh hozir mana shu dokumentlarini, chekni dokumentlarini, to'xtamlarni bu sinimizni o'ziga topshiramiz. Mana bismillah. Alloh subhanahu va taolo mana shu uylarda barakatli qilgan bo'lsin. İnşallah mana shu ham oxirigacha bitib qoladi inshaalloh. Qolgan aka-ukalar ham qarab turmaydi degan umiddamiz. Mana shu bolalarni kelinlarga. İnşallah shunchalik bo'lib qoldi. Mana buni bu yer ham
inşallah üyeler tutup kalırdı. Bana şu borcalar, bana şu bir de katta kalırdı, şu bir de talim kalırdı, şu bir de lügayıp, dinimizi hizmet kalırdı. Olanlardan bol geçerdim inşallah. Halbette şu yardan bergen aykülke abasın yıllarımız gemeri biz yardanlarımızın, yardan bergen aykülkeler biz minnettarçılığımızı bildirip kalırız. Buradalar fazla inşallah anaşı çekke bağırıp durup, kürsetemiz hayırdan yine çekli egesini inşallah uzayla gözüyle bulan köresler. Allah subhanahu wa ta'ala her bitti şu yardan kıyan buradarlardan razı bugün bulsun. İnşallah kendi bir malumat kereyi buladığım bu sefazı ekranga telefon rakamlar kaldıramız, siber kartlar kaldıramız. İnşallah bana şu aile için yani yardan pulunu, yardan aksiyasını devam ettiramız inşallah. Bana şu üyü bütkünce sizler bilen birgimiz inşallah. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.